Assalomu alaykum. Oilaviy telekanalida oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu yana bir taqdir muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Beruniy mahallasi oilaviy qadriyatlarni yuksaltirish komissiyasi a'zosi islomshunos Muhammadxon Sultonxonov. Huquqshunos advokat Abdujabbor Ochilov. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Otaboyev. Oilaviy psixolog Madina Shukurova. Toshkent moliya instituti dotsenti pedagog Rano Azimboyeva. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Muhtaram teletomoshabinlar, avvalgi ko'rsatuvlarimizda ta'kidlab o'tganimizdek, bizga bo'layotgan murojaatlar ham telefon qo'ng'iroqlari orqali, ham parda ortiga kelish orqali yoki Telegram manzilimizga yozilayotgan murojaatlar orqali bo'lmoqda. Har gal ko'rsatuvni tashkillashtirishdan oldin ko'rsatuv ijodkorlari, ko'rsatuv mutaxassislari bilan maslahatlashgan holatda biz murojaatlar orasidan dolzarb rog'larini, ya'ni o'sha tezroq muhokamaga munosabat bildirishimiz lozim bo'lganlarni tanlab olishga harakat qilamiz. Bugungi murojaatimiz ham bizga o'sha Telegram manzilimiz orqali bo'lgan va o'zlarining telefon raqamlarini qoldirganlar va bugun ular bilan telefon qo'ng'irog'i orqali bog'lanib malakali mutaxassislarimizning taklif va tavsiyalarini tinglamoqchimiz, ularning oilaviy masalalarga munosabat sifatida. Bugungi mehmonimiz uzoqroqdan murojaat qilganliklari uchun studiyaga kelish imkoniyatlari masofa nuqtai nazaridan to'g'ri kelmaganligi uchun biz qo'ng'iroq orqali bog'lanishni ma'qul topdik va hozir ijodiy guruhimizdan iltimos qilamiz bizni murojaat egasi bilan bog'lab berishlarini. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat. O'zlaringiz yaxshi yuribsiz? Rahmat. Oilaviy telekanali Oila mundarijasi ko'rsatuvidan bezovta qilyapmiz va bundan o'zingizni xabaringiz bor, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Bizga murojaat qilgansiz. Keling, sizga murojaatimiz oson bo'lishi uchun Dilfuza opa deb murojaat qilsak, qarshi emasmisiz? Qarshi emas. Ismingizni o'zgartirishimiz lozim, lekin to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. O'sha uchun ham sizga Dilfuza opa deb murojaat qilamiz. Dilfuza opa, sizni oilaviy masalangiz yuzasidan munosabat bildirishga o'z vaqtlarini ayamasdan kelgan mutaxassislarimiz studiyada yig'ilishgan, ham diniy soha vakillari, huquqshunosimiz, aktyorimiz, psixologimiz hamda pedagogimiz yig'ilishgan. Mana shularni hozir taklif va tavsiyalarni, voqealarni aytish asosida eshitib boraverasiz. Avvalo, bizga murojaat qilishingizni sababi nimada, Dilfuza opa? Sababi shuki, onam meni shuncha yil aldab ko'chaga haydadi. 24 yil yashagandan keyin uydan haydadi. Farzandlarim bilan, oilam bilan ko'chada, ijarada yashayapmiz. Aldanganim uchun xafaman onamdan. Opa, yoshingiz nechida? 44da. 44 yoshdasiz va bugungi kunda o'z onam meni aldadilar degan so'zni aytyapsiz. Siz onangiz bilan yasharmidingiz? Turmushga chiqmaganmidingiz? Unday deb savol bersam, farzandlarim bilan deyapsiz. Qanday holat? Qanday izohlaysiz bu holatni? 96 yil turmushimdan ajrashib, bir farzandim bilan onam oldiga qaytib keldim. Shuncha yil yashadim. Topganim, tutganimni onamga berdim. Menga shu uyning yarmini sen nomingga o'tkazaman dedi. Hamma daromadlarimni, topganimni berdim onamga. Farzandim ham voyaga yetgandan keyin 12 yoshida ishlab, u ham shukr oilaga sarfladi. 16 yoshga to'lganda
kolene stanok alıp nagiran bolup kaldı. Özümhan 14 yıldan beri keserlenme, ayak kolum işlemeydi. 2019. yıl, 18. yıl fərzəndimi üylendirgenden ki, Uruş Cəncəl ailəsini kilin ularga doğru kelmedi. Şu sebeple əcrət maqçı buluşdu. Men karşılık kıldım. Kimge doğru kelmedi kelin? Onangizga mı? Ya oğlingizga mı? Anamga ve uyda yaşayıcı kelinimizge yakmadı kelinim. Öz hayatım bulmayacağından ki rezidentimin hayatı bozulması için üyden çıkıp gitmişken mecbur buldum. Üyden çıkıp git dediler de. Şu sebeple üyden çıkıp gittim. Şimdi uy imaret algı diye ilacımız yok. Nagiran bulan dizlerine bakamı, aileni hazırkı vakt mı bilesiz? Aileni yürütmek ansat emez. Şu sebeple kıyınçılıkta gün görüp oturttunuz icerede. Ailemle sotke müracaat kıldım. Annem beni şünce yıl erderdi. Şu ide yaşaysan senge biremen. Hakkın var de beni aldadılardan. Beni üyden çıkarıp yuvargenle ki üyini ülkenin namige resmileştirdi. Sotya müracaat kılsam sende hak hukuk kalmadı da sot menge şimdi karar çıkarıp verdi. Ben nima kılışını bilmek yok yerge müracaat kıldım lakin cevap alalganım yok. Sud qanday sizga qaror chiqardi? Uyga kiriş hukukum yok da karar çıkarıp verdi. Opa, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Yaxşı mısınız opa, tuzuğu musunuz? Şükür, Siz rahmet. sütke dava kıyganızda uyge kırış ve yaşaş hukuku için bergeniz dava arizan, doğru mu? Doğru. Şimdi kanunda şuna kadar narsa var ki, o müddetini otkız var gansızdı. 6 aydan ki otkandan ki uyge kırışke ve yaşaş hukukunu vermiydi. Şu müddeti de sizge şu hukuk bulan yaşaş hukuku verilmegen. Müddet otup etken de hemen uyudan çıkıp etkenizden ki kançadan ki müracaat kovası sütke. Bir yıldan keyin. O şey az yine müddetini ot kızıp siz de opa. Lekin o şey uycay opa. O nezge kimden kogan? Kimden kogan uycay ot? Babam min namın derdi. Hop indi. Neşte farzantla o nezde? Neşte farzantla opa? Beşte. Beşte farzant ki ben o nezden miras bulunuş gereği. Ben şey beşte farzant ki. O şey de sizi ulaşacağım bar o şey uyuda. Kanun bu içe. Şimdi Ulaşımı... siz hazır etuaz ukemge resmileştirildi. Ukizge resmileştirilgende notarial hareket payeti de siz uzizli ulaşizden vazgeçken misiniz, geçmegen misiniz? Anam ölmezden burun namenge oturamam degenden keyin anam namenge razı bulup kol koyverdim. Ha yaşayın, bana maşı cahil bir soru var ben de sizden. Notarius de siz uzizli ulaşizli anayizli hakkı vazgeçken ikeniz, doğru mu? Doğru. Ana şundan faydalanıp anayız ki o şey oğul sizi o kezgem o kezgem resmileştirip bir vattı. Siz o sizi ulaşızdan vazgeçkenizden keyin. Şimdi hazır siz sütke dava arızı kırıçız mümkün. Maşı o sizi ulaşızı talap kılıp şu caylarını aynen şu caylarını çüntürüşüz geri, dava arızı kırıçız geri, aldanganızı. Şu uyda katta bugansız, barbaram şu uyuz de katta bugansız, o nezden kogan joy. Sizi tegi barbaram uluşuyuz bar, maşınaka halat bugan, maşınaka bana onam aldadı. Maşınaka uluşum bana işantırıp, ben o şey payette, notariuste, ben uzun uluşumdan vazgeçken ben. Lekin hazırda ben koçada kop gittim. Uşenge maşı uluşumu tıkla bir iş ilanı. Tıp başkattan dava arize kırıçız mümkün. Lekin ope u narsa bir narsa bor juda orada katta muddatla o'tgan de. Şu katta juda katta muddatlan o'tkizgansiz. Lekin muddatni tiklanishi ham bor. Şu dava arizada şunu hammasini ko'rsatishingiz kerak. Fuqarolik ishi bo'yicha mutaxassis topib shunga murojaat qilib
Şu boyunca dava arıza kırıtasız apa başkattan. O şey yol yoruklarını düşünüp bari yapsız mı apa? Şunu yapma, şunu yapma. Ha, ona bilen kız ortasında şuna kengi derecede bir soğuklu yüzey kep kol şeyge. Yani insaf bilen yapırganımızda uzunda hem ayıp vardı böyleysiz mi? Nege şunçı yıl birge tınç, asuda yaşayıp kilingen bir hayatta ona iz bilen ortaya izde buna kengi muamma çıkıp kaldı. Ve yani aksige o şey bemor farzantı üy joydan yaşaş joydan mahrum kılıçlıkke ciddi bir sebep gerek buladı da. Şimdi kelinini sebep kılıp ayeti yaptılar. Fakat yine şu sebep mi ya ki yine koşumca sebep var mı? Deyip soru yaptılar. Mutakhasisimiz. Dilfuz apa? Yok şu kelin, kelinden vazgeçsem bolgana yedi ulara. Bu ne degen halat? Umuman tushunarsiz halat. O'g'illarini kelinda o'g'illarini o'g'illarini uylantirganlar. O'sha kelin. Ha, yagona va o'sha nogiron bo'lib qolgan o'g'ilni uylantirganlar, o'sha o'g'ilni ayoli yoqmagani uchun onalari bunaqa holatda bo'lsalar, buni qanday izohlash mumkin bu holatni? Hozir tushunishimcha onalari hozir vafot etganlar, shunaqami? Yo'q, onangiz hayotlari. Onangizlar hozir hayotmilar? Hayot, hayot. Necha yoshdalar? 65-da. 65'te hazır Muhammed Khan ciddi çırali soru verdiler, lakin cevap vermediniz, sukut saklavasız. Ya başka aybım yok diye. Ha, demek o şey fakat kelin. Demek o şey kelinni fakat yokmayanı sebebiye ben ne kadar o derecede işankıramıyorum çünkü bu yerde ne kadar başka bir narsa var ki bizi bilmeyen. Var, var. Ne kadar var? Biz bilmeyen narsa var ki hemen anayız şunca yıl sizge şu bana şu nasımıza mı ettiler? Ne işte farzant borsa, hemen farzantı o şey ulişte hakkı var. Sizam o'sha qisfatda o'sha uyni ulushida haqqingiz bor. Shu ulushni sizga beraman deganlar va yarmisida yashaysan deb va'da berib kelganlar shuncha yildi. Vaholanki o'sha nogiron farzandingizni o'zlarini navaralarini o'ylantirgandan keyin holat qarama-qarshi tomonga o'zgarganiga biz hozir sal shuni negizida nima yotibdi, nima sabab ekan, shuni Dilfuzaxon tushunolmayapmiz. Mana hozir bor dedilar, nimani nazarda tutganlarini so'raymiz. Shuni ayting. Nimani nazarda tutdingiz bor deganingizda Dilfuza opa? Shu toyda boshlandi mojaro. Kuda taraf bolamni nogironligini yuziga solib bilmasmidi ular kimga qizini berayotganini? Sevishgan edi, sevishdilar. Hop. Ota taraf qizning ota-onasi qarshi edi. Shunga qaramay qiz boraman dedi. Shun keyin ikki qizning qalin puli. Tushundingizmi? Tushunyapmiz. Ikkita ikki karra ko'proq qalin puli so'rashdi. Qalin puli so'rashdi, berdik. Lekin qizga turmushga chiqqandan keyin atiladigan sarpolarni atmadilar ular. Ha, sarpolar atilmagandan keyin shundan keyin boshlanib ketdi uyda mojaro. Nega kelinga bunday qilishmadi? Nega unday qilishmadi deb onangiz mana shundan xirish axtara boshlaganlar. Tushundingmi? To'g'ri tushundingmi? Tushundingiz, tushundingiz. Endi Dilfuzaxon bitta narsa, bu yerda o'sha moddiy masala, moddiy manfaat, ma'naviy manfaatdan ustun kelayotganini ko'ryapmiz yaqqol. Lekin bitta fikringiz menga juda ham ma'qul keldi. Men o'zim hayotimda qiyinchilik ko'rdim. Va o'zimni hayotim o'xshamagandan keyin farzandimda shu hayotim qaytarilmasin degan deb o'shanga harakat qilgansiz, o'shanga intilgansiz, bu juda ham tahsinga loyiq. Men hozir so'zlarimni shu oila a'zolariga, ya'ni 5 ta farzand bor ekan, tushunishimcha shu oilada va o'sha onaga qaratmoqchiman. Hamma aka-ukalaringiz hayotda, Dilfuz opa? Hayot. Aka ukalarga, o'sha opa singillarga, o'sha oila a'zolariga, farzandlariga va eng asosiysi shu onaxonga bir yuzlanmoqchiman. Onaxon, hammamiz farzand deb yashaymiz. Farzandimizni baxti deb yashaymiz. Masalan, hamon o'sha kelin yoqmabdi deylik, ha, Muhammadxon yoqmabdi, mayli.
beşta farzand ekan bittamas ekanlar. Shu ko'chada chiqib ketmaslik uchun beshta farzand bir jonu bir tan bo'lib, bir qanaqadir bir yig'ilib, bir qo'shib shu ayoli shu xonadonda haqqi bor. To'g'rimi? Demak, bir chorasini ko'rib, bir yashaydigan joy qilib, mayli, bu yerda bizga ma'qul kelmayapti, munosabatimiz yulduzimizga to'g'ri kelmayapti. Demak, senga bir yashaydigan joy qilib beraylik, yo sizga, yo senga, aka-uka qaysi biri bo'lsa ham, bir jonu bir tan bo'lib chiqarib yuborishingiz kerak edi. Bu shuncha yil o'zi bir nima deydi, qiynalib farzandini o'stirib yashab kelayotgan ayolni yanada ham ko'chaga chiqarib olish, bu menimcha hech qaysi o'zbek normalariga sig'maydi deb o'ylayman. Yana bitta narsada Ra'no opa, men bu mojarolar, oilaviy janjallar haqida gap borganda, mana hozir negizini so'radilaringiz. O'sha negizini so'ragan paytingizda asl negiz kelib chiqyapti. Yana o'sha to'ydagi muammo. Yana o'sha to'ydagi kami ko'z. Bu onani dab durustan shuncha yil yashab turgan qizini chiqqin borgin xayr deyishiga sabab ham o'sha to'y ekanda. Hozir bularni bu singlimizni ko'tarib chiqqan haligi muammosi bir vahimali muammo emas. Siz to'g'ri aytdingiz ustoz. Oilada shuncha erkakman deb yurgan ukalari bor ekan. A xudo unga bir dardni beribdi ayolga. O'g'liga dard beribdi qarang. Shu arzimagan qalin puli, qalin latta puttani o'rtaga katta muammo qilib, ikkita yoshchi hayotini buzib, birovni qizini seni onang kam qalin puli berdi deb uni ko'chaga haydash. Men mana shu Dilfuzaxonning orasini ona bo'lsa ham qoralaymanki, nahotki dard bilan dunyoga keltirib, yana unga qarang oyoq qo'l ishlamay qopdi. Bu ayolning yotishi bor, turishi bor, ovqatlanishi bor. Kelin o'g'li sevib, haligi yaxshi ko'rib, haligi uylangan ekan. Nahotki ona shularni ko'rib turib, bilib turib o'lganini ustiga tepgan ko'chaga chiqarib qo'yish. Akalarning ko'zi qayerda singlim? Akalaringiz nahotki, he ona bunday qilmang, axir jigarimiz kudib, bitta akangiz bitta xona bersa bo'lardi. Akamni gapiga quloq qo'ymaydilar. O'g'il ukam aytdi, sotda ham aytdi. Endi chiqib ketding, o'z gullaringizni o'zlaringiz ko'raveringlar. Meni bezovta etmanglar dedi. Shu gaplarni eshitdim o'z ukamdan. O'zi aslida uka shunaqa. O'zi aslida me'yorni o'ylab qaraydigan bo'lsak, hech qachon ayol kishi jamiyatda ta'minotsiz qolishi mumkin emas. Mana masalan, dunyoga kelgan qiz bolaning xursandchiligi o'sha bitta qo'y so'yilishligi bilan bo'ladi va o'g'il bolaniki ikkita qo'y so'yilishligi bilan bo'ladi. Ko'rinishda bu go'yoki o'sha qiz bolani kamsitishdek ko'ringani bilan o'zi aslida juda ham katta burch, mas'uliyat otani zimmasida ekanligiga bir ishora bu. Ya'ni mana shu qiz farzand dunyoga kelganda bitta qo'y so'yildi nima uchun? Sababi ota bilib qo'yingki, mana shu ikkinchi qo'y qiz bola turmushga uzatilayotgan paytida so'yib berish sizning zimmangizda qoldi. Toki qiz bolani shu holatgacha nafaqasi to'laligicha sizning zimmangizda degan bir ishora bu aslida. Ana endi qarang, qiz bola turmushga uzatilyapti. Unga mahr beriladi shariatdan. Mana bu mahrni ramziy ma'nosi uni o'sha sheriklikka olayotgan erkak tarafidan go'yoki bir va'da bu. Ki men sizni boqib olishga imkoniyatim yetadi. Va o'rtamizda hech qanday holat yuzaga kelmasdan turib mana shu ishni qilyapmanki, bilib qo'ying, barcha moddiy ta'minot meni zimmamga o'tdi degan bir ishora o'zi bu, belgi bu. Va ulamolarimiz yana davom ettiradilar bu holatni. Aytadilarki, xo'p, ayol kishining turmush o'rtog'i vafot etdi yoki xuddi shu holatga o'xshagan turmushlari bilan hayotlari bo'lmay qolibdi, sababi turlicha bo'lishi mumkin. Undan qat'iy nazar, jamiyat nima qiladi? Mana shu jamiyatdagi bu ayolga qarindosh bo'lgan insonlar, aka, uka, agar ular ham bo'lmasa amaki, tog'a, agar ular ham bo'lmasa amakivachcha, xolavachcha, tog'avachcha, bularni har biridan qaysi birida imkoniyat bo'lsa, mana shu qarindoshiga bir ta'minot bilan, o'sha ayol qarindoshiga ta'minot bilan yuzlanishligi, uy-joysiz qolgan bo'lsa, bu kishi aytganlardek biror bir xonani o'zidan ajratib berishligi yoki unga mana shu narsani ega qilib qo'yishligi, agar u narsa ham yo'q bo'lsa, unda bu ayolni haqqi mana shu mahalladagi inson erkaklarni zimmasiga tushadi. Mana shu qishloqdagi erkaklarni zimmasiga tushadi. Biz o'zimizga iqtisodan to'q odam bo'lsak, mahallamizga bir qaraylik. Shunaqangi bitta ayol boru, uni qarindoshi yo'q. Unda bizni zimmamizda shu narsa mana shu ayol kishini ta'minot bilan
ona yuzlanishlik agar bu holatdan bo'lmaydigan bo'lsa, unda bu jamiyatni zimmasiga yuklanadi bu ayol haqqi. Hech qachon ayol mana shunday bir muhtojlikka tushish kerak emas. Bunda biz ko'ryapmizki, hali bu yuqori insonlarga o'tmasdan turib, bularga yaqin bo'lgan insonlar bor, aka bor, uka bor. Mana shu inson xususan shu hovlida qolayotgan uka buni ko'proq o'ylash kerak. U uka qaytanga. Chunki mana shu uka, chunki mana shu uka biladi bu ayolni kuch-quvvati borligida, o'sha moliyaviy tomonda imkoniyati borligida shu xonadonga hissasi qo'shilganligini juda ham yaxshi biladi. Ana shu vijdoni oldida javob berib, mana shu opamni men ta'minotini qilishim kerak. Agar muomila kelishmay qolgan bo'lsa, unga alohida joy olib berishim kerak qabilida. Agar bu erkak o'zini zimmasidagi majburiyatni bajara olganida edi. Mana shu muammolar yo'q edi. O'shaning uchun to'g'ri biz buni bot va bot eslatib turishimiz kerak. Jamiyatda ba'zi o'rinda biz o'zimizni majburiyatlarimizni esdan chiqarib qo'yyapmiz. Hammamiz haq talab qilishga o'tib ketdik hozir. Ana shuning uchun kecha ham bizga bir inson aytdi, faqat erkaklarni qoralaysiz, erkaklarni tanqid qilasiz. Men aytdimki, ayollar davrasida o'tiraman dedim. Men erkak sifatida ayollarni erkaklarni tanqid qilishini ko'tara olmayman dedim. Ana shuning uchun tanqidni o'zimiz zimmamga olaman. Ot tepkisini ot ko'taradi. Ya'ni erkak erkak tanqid qilsin, illo ayol tanqid qilmasin. Ayollarimiz ayollari tanqid qilsin, illo erkaklar ayollarni tanqid qilishgacha o'tmasin iloji boricha. Men mana shu shiorga amal qilganim uchun o'zim shu jins egasi bo'lsam-da, lekin haqiqat. Mana shu jamiyatimizda shu holat hozir amalga oshmayapti-da. Nega aka yoki uka ozgina vijdonini qiynab mana shu bir ayolni, nogiron ayol bu. Mayli buni ayblari yo'q ekan aslida farzandlaridagi kelinni xulqi kimgadir yoqmay qopti. Lekin to'g'ri mana shu jihatki bu inson yo'q kerak emas. Men kelinimdan voz kechmayman. Uydan chiqib ketsam chiqib ketaman, lekin bir insondan shaxsdan voz kechmayman deganlari juda ham katta tahsinga sazovor. Oilani asrab qolish. Oilani asrab qolish harakat qilyapti. Aksincha, hozir biz 90% odamlarda buni teskari ko'rinishini ko'ryapmiz. Ular nima qilyapti? Kelin yoqmay qoldi desa, opposon bu insonni voz kechiboryapmiz. Mana qani odamilik. Bu moddiyatdan ko'ra hozir mana bu joyda ma'naviyat qaysidir bir ma'noda bu shu ayol taraflaridan yuqori qo'yilyapti. Lekin ularni muqobilidagi insonlar moliyaviy tomonni yuqori qo'yyapti, ma'naviyat past qo'yyapti. Qani rostdan ham shundaymikan? Nargi tomon bilan ham bir bog'lanaylikda. Bitta maslahatim bor Dilfuzaxonga. Hozir ayni damda Dilfuzaxon mehrga va hamdardga muhtojlari. Bularda hozir kuzatilayotgan narsa psixolog jihatidan men aytishim mumkin, o'sha mehr yo'nalishi bekilib qolgan va iltimos doimo aytiladi, onalar ostida jannat deyiladi. Biz hozir faqatgina u yo tomonni yaxshilab, bu yo tomonni qoralab turibmiz, lekin biz bilmaymizki, nima uchun ona va'dasidan qaytgan. Ana shu yo'l ochilishi uchun iltimos, yaqinlaringiz sizga yanada mehribon bo'lishini istasangiz, ularga ulardan bir marta bo'lsa ham, balki sizlar o'ylagandek inson ekan emasligim uchun kechirim so'raganmisiz? Agar so'ray olmasangiz, uyda Allohni oldida kechirim so'rang va men o'ylaymanki, ana shu onangizni yuragi albatta yumshaydi. Ya'ni quvvat tomondan biz o'zimiz fikran onaga mehr yo'naltirishimiz kerak, onadan kechirim so'rashimiz kerak. Ana shundagina shu yo'l ochiladi. Mehr ko'rsatish va hamdardlik ko'rsatish yo'li. Dilfuza opa, psixologimiz ta'kidlaganlaridek, o'sha bir holatni tushuntirib, onangizni ko'nglilariga yo'l topishga harakat qilganmisiz? Hech. Uydan chiqib ketgandan keyin onam bilan so'zlashganim yo'q. Nimaga qadam tashlamagansiz? Nimaga borib ozgina vaziyatni tushuntirib, o'zingizni turmushingizni misol tariqasida, farzandingizni turmushini o'ylayotganingizni nahotki tushuntirishga harakat qilmagansiz. Balkim shunday qilganingizda bu holat bugungi kungacha bunday vaziyat bo'lmasmidi balkim? Uyda vaqtda tushuntirdim, shuncha yalindim, yolvordim, lekin menga quloq qo'yishmadi. Tashlandiq buyum dey meni ko'chaga haydashdi. O'zimni tashlandiq deb o'ylayman. Dilfuza opa, bitta savolim bor edi opa sizga. Bizi, men hozir eshitib turib, siz boshida aytdingizki, men o'g'lim uchun uydan o'zim chiqib ketganman dedingiz.
O'zim chiqib ketdim dedingiz. Endi bitta mundo narsa-da. Keliniz bilan o'sha onangiz chiqishmagandir, lekin onangiz sizni farzand sifatida qaydab chiqarmagan uydan. Chunki o'zingizni onangiz nima bo'lganda ham onalar farzandini men endi boshida tushunmadim, qaynana deb o'yladim. Yo, o'zingizni onangiz ekan. Bu yerda muammo keliniz bilan o'sha sizni onangizni orasidagi muammo bo'lishi mumkin-da, orasida kelishmovchiligi. Sizlarda mahalla oqsoqoli bormi? Bor, bor. Mahalla aralashdimi shu narsaga? Mahalla chetda qarab bu narsa mahallada hozir katta vakolatlar berilgan. Nahotki aralashmadi shu narsaga kelib, masjidda mana sizni nogiron o'g'lingizga keliniz sog'lom, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Sog'lom qiz nogiron bolaga tegishini o'zi katta gap. Shuni o'zi katta gap, shuni tushunish kerak. Hozirgi sizdek bo'yotgan mojaro bor-ku. Buni bitta nozu nuqtasi bor. Onangiz bilan keliniz orasidagi bo'yotgan mojaroni sababini bilib, mana mashini kelishtirish kerak. Chunki o'zingiz aytdingiz, keliningdan voz ketsang, uyinga qaytasan degan, to'g'rimi onangiz? To'g'ri. Chunki men hozir hamma gapni xushyor bo'lib hammasini eshitib o'tirib analiz qilib o'tiribman-da o'zim. Nima deyapsiz, hamma gaplaringizni eshitib o'tiribman. Endi siz ham farzandingizni voz kecha olmaysiz keliningizdan, to'g'rimi? To'g'ri. Keliningiz bilan baxtlimi o'g'lingiz? Baxtli. Yaxshi yashaydimi? Bitta farzandi bor. Bitta farzandi. Mana qarang, endi qarang, bu u ham bitta katta ne'mat-da bu. Erkak kishiga ayol, yaxshi ayol kishini bergani o'zi katta ne'mat erkak kishi uchun. Onangiz bilan munosabatlaringiz qanaqa bo'lgan? Yaxshi qiz bo'lganmisiz? Menga endi balki bu savol sizga yoqmas, lekin men buni bilishim kerak-da men. Shuningiz. Ha, juda muomalamiz juda ham yaxshi. Inoq yashadik, shumaladi. Qachongacha? O'sha kelin kelguncha. Juda ham yaxshi yashayotgan edik. Dilfuza opa kelin kelguncha, to'g'rimi? Ha. So'raylik, nargi tomon bilan ulanaylik. Hozir onangizni telefon raqamlarini qoldirganmisiz? Ukangiznikinimi? Ukamnikini. Hozir bo'lmasam Dilfuza opa, birdaniga bizda ikkita telefon bilan bog'lanish imkoniyati yo'q. Siz bilan aloqani uzib turamiz. Ukangiz bilan bog'lanaylik. Qani ularga savol tashlaylik, bir holatni, vaziyatni bilaylik, keyin yana siz bilan lozim bo'lsa bog'lanamiz. Maylimi? Mayli, mayli. Rahmat sizga. Ijodiy guruhimiz a'zolaridan iltimos qilamiz, bizni Dilfuza opani ukalari bilan bog'lab berishlarini. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shukr. Nima bu? Oilaviy telekanali Oila mundarijasi ko'rsatuvidan bezovta qilyapmiz. Ha. Bizga opangiz murojaat qilgandilar. Nogiron opangiz borlar, to'g'rimi? Yo'q, kasal. Nogiron opam yo'q. Qo'l oyoqlari ishlamaydigan kasal opangiz bormi? Yo'q, qo'l oyoq ishlamaydigan kasal opam yo'q. Jiyaningiz nogiron emasmi? Jiyan nogironku. Nogiron bo'lganda nogiron emas, bo'lgan qo'lni ustanoq olgan bo'lgan. Xo'p. Qarang, mayli. Biz shunday talqin qilibmiz. Demak, adashmadik, sizga qo'ng'iroq qilib, siz o'sha kishini ukalarisiz, biz ularni ismlarini bilmaymiz, sizni ham ismingizni bilmaymiz. Faqatgina ularni murojaatlariga binoan sizga qo'ng'iroq qilyapmiz. Juda yaxshi yashagan ekansizlar. Juda yaxshi holat, mehr, oqibat, jigarchilik, hammasi yaxshi ekan. Ku, lekin oxirgi yillarda nimadir bir kichkina sabab bilan kelishilmay qolibdi. Opangiz shuncha yil sizni ko'magingizda, turmushlardan ajralganlardan keyin qo'llab-quvvatlashingiz natijasida o'sha uyda yashab kelayotgan ekanlar birgalikda, to'g'rimi onangiz? Ha. Bugungi kunda o'zlari chiqib ketibdilar, to'g'ri, kichkina bir sabab bilan va yana qaytishni xohlayaptilar sizlarni bag'rlaringizga, sizlarni mehringizga. Nima sababdan oilada ozgina tushunmovchilik bo'lib qoldi? O'shani izohlab bera olasizmi? Tushunmovchilik nima? Ha? Nima sababdan hozir kira olmayapti? Sababini o'zlari aytmadimi? Sababini qisman aytdilar, o'sha olgan kelinlari onangizgami, endi oila a'zolariga sal ma'qul kelmabdi-da, to'g'rimi? Aya, tushgan kelin men tuqqan onamni ozgina hurmat qilmagan.
kılmayasın, ben anamı kola koymayayım ki, doğru mu? Doğru. O, ben tutkan o, çünkü bir bakkan, 18 yaş geçerdi. Aha. O kadar etirgen, anamla indi şu adi, o, çıkan kelinge kola koymayayım ki. Hı hı. Şu derecede ciddi buldum ortalardaki. Şunma uçuyum. Ben taşkarda yürüyorum, içte, taşkarda. Yürüyeyim, mamana ünçeri bilmiyordum. Aha. Son taşkarda yürüyen son bir gün adi avukatlısında cencel çıkıp gitti, cencelde içti. Nagli onamga hakaret kıldı. Yanımda, kilim. Hakaret kılgen son, onam aitti, şimdi kılıp etti, deyen son. Hazır. Şuradan cencel çatı gitti. Şunerli. Onangiz, yakınıngiz demez miler? Ha? Onangiz, yanıngiz demez miler? Ha? Onam yanımda, üyde. Ben adı işlemem. Şunerli, hazır biz korsatuğumuz icatkarları bilen bir gelikte oturup mızda. Maylimi sizge Dilşat Aka diye müracaat kılsam, isminizni bilmeyman. Aslında Dilşat Master isminiz. Çünkü oson bo'lish uchun müracaat kılışımız. Hazır mutaxassislarimizni, aynen oşa dini soha vakillerini sizge müracaatları ve savolları var. Maylimi eşitasiz mi? Evet. Dilşat Aka, assalomu alaykum. Sağlarınız yaxshi mi? Şükür. Tuzuğ musunuz? Endi Alloh taolo siz bilan bizni bu dunyoga erkak qilib yaratib qo'ygan-da Dilshod aka. Bizning kuchimizning ko'pligi, ruhiyatimizni ayol jinsiga nisbatan quvvatliligini Alloh taolo Qur'oni Karimda alohida eslatgan. Va shu bilan birgalikda erkaklikni badaliga ikkinchi bir ko'rinishi ham Alloh Qur'oni Karimda o'zi hikoya qilib aytib qo'yganki, o'sha ayollarni ta'minotini qilish borasida biz doimiy jamiyatda mas'ul shaxslarmiz. Allohning huzurida ertaga savol-javob qilinamiz, to'g'rimi? Mana shu bizda ta'minotimiz oilalarimizga, to'ppa-to'g'ri aytyapsiz, qaramog'ingizda 4 ta farzandingiz bor. Mana shu 4 ta farzandingizga va shu bilan birgalikda esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Mana shu ta'minotning ichida bizni opa-singillarimiz ham turadi. Agar ular uy-joydan mahrum bo'lib qolsa yoki qiyinchilikka tushib qolishadigan bo'lsa, biz ularni mana shu jihatdan ta'minlab berish bizni burchimizga aylanadi. Nega? Ularni turmush o'rtog'i bo'lmaganligi uchun, jamiyatda bizdan ko'ra ularga boshqa yaqin shaxs bo'lmaganligi uchun, mana shu farzandlaringizga ta'minot qanaqangi darajada shart bo'lsa, undan-da ko'ra bataliqa avlo, mana shu hayoti yaxshi bo'lmagan, ozgina nogironligi bor bo'lgan, hatto farzandi ham nogironligi bo'lib o'zi mustaqil uy-joy qila olmaydigan bir holatdagi insonga sizdan yordam kerak bo'ladi bizni dinimizni nuqtai nazarda. Ana shu jihatdan manada endi mana shu xonadonda yashabdilar. Mayli muomala to'g'ri kelmay qolibdi. Ehtimol kelajakda o'rtadagi bu ziddiyatlar barham topar. Lekin ungacha mana shu uka sifatida bu opangizga moddiy ta'minot, uy-joy masalasida yordam berish birinchi sizni burchingiz bo'ladi. Diniy nuqtai nazardan aytayapman. Mana shu narsani men sizga alohida eslatib qo'ymoqchi edim. Zero jamiyatda opangiz boshqa insonlarga muhtoj bo'lib qolmasinlar siz bo'lganingiz uchun. Hayotda siz borsiz, uka degan, jigarchilik degan narsa bor. Hech qachon bu narsani esingizdan chiqarmang. Zaifalarga berilgan haqni Alloh taolo siz bilan bizga bir necha barobar ziyoda qilib qaytaradi shu dunyoni o'zida. Mana shuning uchun bu sizni eng yaqin insoningiz bu sizni opangiz. Mayli ularni xulqiga biz o'tmaymiz. Nima bo'lgan taqdirda ham agar siz shu hovlida emin erkin yashamoqchi bo'lsangiz, u insonning uy-joylari uchun ozgina o'zingizda bir e'tibor, moddiy bir yordam kerak bo'ladi. Men bu o'zimni fikrim emas. Bu dinimizni taqozosini sizga aytib beryapman. Payg'ambar alayhisolatu vasallam mana shu dinimiz nasihat ekanligini aytganlar. Kimga? Hammamizga. Menga ham, sizga ham, mana shu joyda o'tirgan hammamizga. Shuning uchun ehtimol mana shu tarafini bir o'ylab ko'rarsiz. Dilshod aka, bizni eshityapsizmi? Eshitib turibman. Mana shu opangizni ham xuddi qizlaringizni ko'rayotganingizdek, o'g'lingizni kelajagi haqida o'ylayotganingizdek, ularga bir uy-joy qilib bersammikan? Aslida siz o'g'lingizga uy-joy qilib berishga hatto majbur ham emassiz. Illo siz mana shu opangizga uy-joy qilib berishlik o'g'lingizga uy-joy qilib berishingizdan ko'ra yuqori turadi. Chunki o'g'lingiz ertaga o'z kuchga to'ladi, o'z imkoniyatga ega bo'ladi, lekin ayol kishi
sizin manzilingizda unaqangi darajadagi ishlarga qodir bo'la olmasligi mumkin. Shuning uchun mana shu narsani bir eslatib qo'ymoqchimiz. Alloh taolo bu dunyoda bir-birimizga bir eslatuvchi sifatida bizni yuborgan. Mana shuning uchun o'ylab ko'ring, mana bu holatda jiddiy va o'ylaymanki, opangizga agar bir uy-joy masalasida yordam beradigan bo'lsangiz, jamiyatda ham eng yuqori darajadagi erkak bo'lasiz. Allohning huzurida yuzi yorug' insonlardan bo'lasiz inshaalloh. Dilshodjon, mana hozir Muhammadxon juda chiroyli diniy tomondan yoritib berdilar muammoni. Men bitta narsa sizdan so'ramoqchiman. Mana opangizlar bilan gaplashganimizda, ularning dardlarini eshitganimizda shunday gap gapirdilarki, men shu turmushim bo'lmagandan keyin shuncha yil yashaganimda onam menga shu hovlini yarmisida sen yashaysan kelajakda deb va'da berganlar. Men shu va'daga ishongan edim. Keyin bir qanaqadir bir holatlar bo'lgan ekan va uy sizning nomingizga o'tgan ekan. Bu huquqshunosimiz huquqiy tarafdan ochib berarlar bu masalani. Men buni shu boshqa tomondan so'ramoqchiman. Insoniylik jihatdan shu narsa bo'lganmi rostdan ham? Shu onangizlar qizlariga baribir ko'chada qolmaydi-yu farzand. Ular ham shu sizlarni jigaringlar, oilalarning a'zosilar. Shu gap bo'lgan ekan. Nima uchun o'sha mayli hovli joy sizga o'tibdi, kimgadir o'tibdi, undan qat'iy nazar nima uchun shu va'dalarini ustida turmadilar? Onangiz nima deb o'ylaysiz siz? Qanday vaziyat, qanday holat bo'lishidan qat'iy nazarda Dilshod aka shunday deb o'zlari aytganlarku, to'g'rimi? Mayli shu kelin hozir qo'shimcha qilmoqchiman. Mayli bu kelin o'sha nogiron jiyaningizga turmushga chiqibdi. Unga hozir yana bitta farzand beribdi Alloh. Bu juda ham quvonarli hol. Hamma xursand bo'lish kerak. O'sha opangizlar hozir kuyinib gapirayotganlari o'zimdagi holat farzandimda qaytarilmasin. Farzandim ham men tushgan holatga tushmasin deb oilalarini saqlab qolish maqsadida kuyinib gapirayotdilar. Dilshodjon, qachonlardir shu oilalarda shu gap bo'lsa, nima turtki bo'ldiki, bu o'sha va'da, o'sha berilgan so'z va onani qizi oldidagi majburiyatlari qilinmadi. Nima deb o'ylaysiz siz? Ne qarati bula maddi yardıma hiç muhtaçlığı yok. Doğursam da. Oğlu nagiran bulsam işe bitti. Dilshod aka, sizler yaşayotgan hovli neçe sotuk? Ben yaşayıp oturgen sotuk uyuyunuz mu? Ha, özünüz hazır yaşayotgan uyuyunuz. 17 sotuk. Kattaki ne joy. Nima ki onangiz şu vadanı bajarishdan bosh tortyaptilar hozir Dilshod aka. Pedagogimiz, ha, shu savolni berdi. Shuncha joy bor ekan, masalan, emas ekan, kattagina joy. Misol uchun kelinni onangizlarga bo'lgan munosabatlarini masalan yomon munosabat qilgan bo'lsa, haqiqatda bu kelin butta nohaq, lekin buni yechimi chiqarib tashlash emas deb o'ylayman. U kelinni bir nasihat berib, bir yo'l yo'riqqa solish, shuncha o'sha oila a'zolari bor ekan, opa-singillar bor ekan, uni yo'lga solish kerak. Jam bo'lmasa Dilshodjon, nohotki shu 17 sotuv joydan opangiz uchun va uni nogiron o'g'li uchun va tug'ilgan ularni oilasida tug'ilgan farzand uchun masalan 2 sotuv joy yetmasa, Dilshodjon, shu narsa meni juda ham bir taajjubga solyapti. Nima deysiz bunga? Agar bo'lsa, ota menga qarang. Bu o'z onasi sotib bergan onasi unga aytdi vaqtinda. Hozir shu bergan oltinni halollamadı o. Adı aksutunca razı yemez mi? Ben senin bir serzantın yok deyip et koydu. Çiçekte sotta yemezdi o geplerini. Ergen sütunca razı yemez mi? Senin bir serzantın yok dedi onca. Uzları yem ettiler. Bu kelimeler bile bağlamıyor ki uzları yem mi? Halık ne aldı da etti. Adamların arası da etti. Şu gel. Anam. Bu kelim bile bağlı mamma uçun mu? Yoki faqat o'zlarining o'rtalarida ham ziddiyat bormi ona bola o'rtasida? O'rtasida ziddiyat bo'lgan. Avval ham o'z ona o'z oq bergan sutiga norozilik bildirmaydi-ku masalan. To'g'rimi? Nima bo'lgan o'rtada sizni xabaringiz? Oldida aytdi. Odam olamanni oldida sutga bordik, sutga berdi. Sizni opangiz onam bilan
Asiz opangiz onam bilan juda munosabatimiz yaxshi edi dedilar. Toki o'sha kelin tushmaguncha ayrim o'sha boshqa mayda-chuyda narsalar aralashgani uchun gap so'z chiqqan. Lekin onam bilan munosabatim juda yaxshi dedilar. Nimani bir misol gapirib bera olasiz? Bo'lgan emas. Onam taraf bo'lmagan. O'zini kelini taraf bo'lgan. Yo'q, ungacha Dilshod aka. Xo'p, mayli Dilshod aka. Bu munosabatlarni qo'ya turaylik-da. Moddiy tarafdan opangiz ishlagan paytlarda shu hovli joyga o'zidan hissalarni qo'shganmilar? Moddiy tarafdan hech qanday hissa qo'shgan emas. Unda nega bizga yolg'on gapiryaptilarmi? Endi u menga qorong'i nima degan bo'lsa ham qorong'i menga. Honestly, men o'z mehnatim bilan shu farzandini uylantirdim. Shu 18 yosh, 25 yoshgacha o'zim farzandini boqdim. Men boqdim. Bu uyda men erkak bo'lganim, men 15 yoshimdan beri mehnatda yuribman. To'g'rimda. O'g'lonam uylantirdim. Endi unga qanaqa yordam kerak ekan, men tushunmadim men bu. Dilshod bek, sizga bitta savolda. Dilshod bek, sizga bitta savol. Eshityapsizmi meni? Eshitibman. Mana shu farzandlaringizni dunyoga kelishida hammasida bab barobar sizni vujudingizdan ketganmi farzandlaringiz yo qaysidir biriga ko'proq berib, qaysidir biriga kamroq berganmisiz? O'zingizni vujudingizdan, ayolingizni vujudidan farzandingiz dunyoga kelishi uchun ularni og'irligi dunyoga kelgan paytda bir-biriga yaqin bo'lganmi? Yo qaysidir biri 10 kiloyu, qaysidir biri 3 kilo bo'lib dunyoga kelganmi? Hamma farzand ota-onadan bir xil og'irlikda dunyoga keladi. O'g'il ham, qiz ham, to'g'rimi? Men nima demoqchiman? Mana shu meros degan masala haqida gap ketadigan bo'lsa, birinchi o'rinda aytiladiki, nima uchun ota-ona farzandiga o'zini mol-mulkini berib ketish kerak? Axir shuncha bolalari katta qilgan bo'lsa, boqqan bo'lsa, endi bu mol-mulkni ham berish kerakmi degan savolga shunaqa javob keladi. Aytadiki, o'zi ota-ona deydi, nimani farzandlariga meros qilib bermadi? Shu savolga o'taylik deydi. Masalan deydi, ota deydi, o'sha o'g'liga ham deydi, o'sha ko'rinishi o'zidan meros bu qilib berdi-ku deydi. Uni ko'zi ham meros otadan deydi. Uni bo'yi ham meros, yurish-turishi ham meros, xulqi ham meros. Qiz ham meros olgan, o'g'il ham meros olgan. Nega endi biz moliyaviy tomondan bu merosni biz qabul qila olmaymiz hozirgi paytda deydilar-da. Shuning uchun men mana shu fikrga qarshimanki, o'g'illar hamma narsa meniki deyapti. Qiz bolalarga hech narsa yo'q. Bu qaysi bir me'yorga to'g'ri keladi? Na qonunimizga to'g'ri keladi. Va na diniy mezonlarga to'g'ri keladi. O'shaning uchun Dilshod bek birodarimizga shu diniy kitoblari bir varoqlab ko'rishingizni men sizga iltimos qilardim. O'zi mana shu haq borasida siz erkak bo'lganingiz uchun hamma uy joy sizniki-yu, mayli deylik, binolar o'zingiz quribsiz, lekin yerchi, siz yashab turgan maskanchi, siz uni ham o'zingiz sotib olganmisiz yoki ota-onadan meros bo'lib qolyaptimi? Ota-onadan sizga qolayotgan bo'lsa bilib qo'ying. Mana shu yerda qizi ham haqqi bor. Sizni opangizni ham haqqi bor. Buni siz qabul qilasizmi, qabul qilmaysizmi? O'zingizning fikringiz bo'yicha hal qilasizmi? Lekin shariat bu narsaga rozi bo'lmaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam oldilariga bir ota kelib, "Ey Allohning rasuli, men bitta o'g'limga hamma molimni bermoqchiman. Siz shunga guvoh bo'ling." deganida Rasululloh, "Meni yomon ishga guvoh qilmagin," dedilar Rasululloh. Agar haqiqiy ota bo'ladigan bo'lsang, yaxshi ko'rgan bolangga hammasini berib, yomon ko'rgan bolangga ularni mahrum qilib qo'yasanmi dedilar. Mol-mulk borasida farzandlarga adolat qilinglar dedilar Rasululloh. Bu degani yaxshi ko'rsang ham, yomon ko'rsang ham, katta bo'lsa ham, kichkina bo'lsa ham, o'g'il bo'lsa ham, qiz bo'lsa ham, urushib qolgan bo'lsa ham, gap qaytargan bo'lsa ham, diniy nuqtai nazarda mol-mulkda teng ko'rgin degani bu. Zero kelajakda otani yoki onani bir umr nafratlanib, mana otam unaqa edi, onam bunaqa edi deb farzandda yomon fikr qolmasin. Bu endi adolat borasa qalbi yaxshi ko'rgan odam boshqacha bo'ladi, lekin mol-mulk masalasi biz teng bo'lishimiz kerak ekan. Ana shuning uchun Dilshod bek birodarimiz mana shu narsa siz zimmangizda turibdi. Endi qarang, kelajakda mana shu uy joylaringizchi bolalaringizga qolib ketadi. Savol javobi qiyomatda Allohning huzurida siz javob berasiz. Bolalaringiz bu uy joy uchun javob bermaydi. Chunki sizdan qolyapti-da, lekin sizga bo'linishga kerak bo'lgan odamlarga bermayapsiz-da, o'zimniki deyapsiz. Qiyomatda siz mana shu mol-mulkni farzandlaringizga tashlab hech narsasiz bu dunyodan ketasiz. Sizni Allohning huzuriga ketayotgan paytingizda bitta libosingiz ham bo'lmaydi, lekin hisob kitobi siz bilan birga ketadi. Shuning uchun toki hayot ekansiz, toki sizda aql zakovat hozir ishlab turibdi,
biz gapirayotgan gapi juda ham chiroyli tushunyapsiz. Garchi tushunmayotgan olgan bo'lsangiz ham, bir insof bilan o'zingizni taningizga o'ylab ko'rishingizni sizga maslahat beraman. Shuning uchun mana shu hayotli paytingizda bu narsani adolat bilan, vijdon bilan hal qilib, nogiron opangizga, nogiron jiyaningizga mol-mulklar haqida 17 sotiq deyapsiz. 5 sotiqni ajratib bersa sizdan nima ketadi? Kelajakda shu bolalaringizga ham qolib ketadi shu uy joylaringiz. Mana shuning uchun men aytmoqchi bo'lardimki, mana shu yashab turgan holatimizda hozir biz o'zimiz adolat yo'liga qo'ymasak, farzandlarimizdan bu narsani kuta olmaymiz. Mana shuning uchun siz birinchi bu yaxshilikka qadam tashlang, Dilshodbek. Mana shundan keyin farzandlaringizdan ham xuddi shunaqa oliy janoblik namunasini ko'rasiz. Aks holatda farzandlaringiz sizni o'zingizni kelajakda bu uy-joydan chiqarib qo'ymasligiga siz o'zingiz ham kafolat bera olmaysiz. Shuning uchun opangiz bu dunyoda qadrsizlanmasin. Farzandlaringizni oldida opangiz haqoratlanmasin. Xuddi shu haqorat, xuddi shu holat ertaga siz bilan bo'lmasa hech kim kafolat bera olmaydi. Men sizga shu narsani aytib qo'ymoqchi edim. Dilshod aka, eshitdingiz? Ha, eshitibman. Siz onangiz bilan gaplashib, ularga tushuntirib, vaziyatni baholashda yordam berib, ularni farzand sifatida opangizga, ya'ni o'zlarini farzandlariga yana mehr muhabbatli qilishga hissangizni qo'sha olasizmi? Men uni harakat qilibam gördüm. Faydası yok anam. Dilshod aka, men bundan aytmoqchiman sizga. Dilshod aka. Lekin otam vafot qildi. Vafot qilgan so'ng meni boqib kelyapti. Dilshod aka, to'g'ri, egilgan bosh qilich kesmaydi aka. Shu voyaga yetkizdi, shu holatga keltirdi, zani hunarli qildi. Endi men onamni tashqariga chiqartasanman-ku. Yo'q, siz onaga qarshi chiqqan. Onam u onam meni uyimning yaqiniga ham kelmasin dedi. Dilshod aka, bu edim, lekin onam uyimning yaqiniga ham kelmadi. Yo'q, bu shundoq qildi dedi. Bu hayotda dedi. Mundoq ezilmayapman dedi. To'g'ri, Dilshod aka, lekin bu narsani bu farzand bilan onani orasidagi munosabatni iliqlatish kerak edi, Dilshod aka, bundan narsada. Agar shu qiz, shu siningiz yo opingiz boshini egib kelini bilan astoydil kechirim so'rab kelsa, nahotki kechirmaysizlar sizlar. Bir yarim yil oldi ketgan inson kechirimi nima? Hali salom alik qilmaydi ular. Siz kelin qildingiz, o'g'lingiz katta bo'ldi. Juda ham yaxshi kelin tushdi sizning nazaringizda, lekin shu kelin sizning onangizga yoqmay qoldi. Nima qilasiz? O'g'lingizni ham uydan chiqarib yuborasizmi? Chiqaraman. Chiqarib yuborasiz. Sizga boshqa oiladan kelgan, insonlarning taqdiri farqi yo'q. Bir tiyin, to'g'rimi? Sizning onangiz nima desa o'shani qilishingiz kerak. Onamni qo'yaman. Birinchi o'rinda onamni qo'yaman. Birinchi darajada. Onangiz sizga botil narsani yuklasalar hammi? Bu taktika. Ha? Onangiz sizga botil ishini yuklasalar ham qilaverasizmi siz? Men libo shartga roziman, onam mana shu ishni qil desa qilaman. Xato bu. Dilshodbek, bir savolim bor sizga. Aytavering. Do'stim, bir gap bordi haligi, tanasi boshqa dard bilmaydi. Masalan, men eshitib o'tiribman. Men unchalik ichiga kirib keta olmayapman. Bitta savolim bor. Qolgan opa singil, aka-ukalaringiz bilan munosabatingiz iliqmi, yaxshimi? Ha, hammasi. Ana endi yana bitta savol beraman. Opam bor, ikkita opam bor. Ha. Uni qilgan ishlariga ular ham qarshi. Onamga qilgan zulmini ular ham qarshi. Nazarimda o'sha uydan chiqarib yuborilgan ayol qizlari, farzandi bu yigitni opasi nima shunchalik turtki bo'lgan? Butun akalar ham yomon ko'ryapti. Liniya nosozligi uchun abonent blokirovka qilingan. Mayli, gapiravering. Qarang, aka ham ukasini, akasini bu yomon ko'rib juda nafratlanib gapiryapti. Kelinni bahona qilmay turinglar, ya'ni kelin xo'p endi gap qaytargandir, endi yoshini qiygandir. Lekin nigmaga shunchalik yomon ko'ryapti buni. Ukasi ham, akasi ham ona xalqi ichida duobat qilibdi. Bu ayoldan nimadir o'tganmikan? Bir nimadir o'tganki, shunchalik onada mehr yo'q, jigarlarda ham mehr yo'qda. Xo'p, deylik, mayli, shunaqa ham bo'ldi deylik-da, bir tasavvur qilishimiz kerak-da. Deylik, masalan, noqobil farzand deylik yoki boshqa holat deylik, lekin nima bo'lgan taqdirda ham
şu inson boshqa oila a'zolari kabi huquqiga ega-ku. Nahotki bir parça yerga ega emas, huquqiga ega emas. Nahotki nogiron farzandi va nogironlik holatida o'zi bo'la turib, bu jamiyatda ko'chada qolib ketish kerak. Buni nima bilan oqlab bo'ladi? Qani ikkinchi tomonda ham gapiraylik-da. Hozir efir vaqtimiz tugab boryapti muhtaram mutaxassislar. Biz yana bir bor Dilfuza opa bilan bog'lanaylik, ularning holatini ham bir gaplashaylik-da. Bitta murosa deydimi bir holatga kelsak-da, agar mana shuncha gap so'zlar bo'ldi, shuncha holat bo'ldi, bular balkim gaplashib ko'rarlar onalari bilan. Endi bugungi suhbat shunchaki javobsiz qolmas, shuni taxmin qilyapmiz. Biz Dilfuza opa bilan keyinchalik yana bog'lanamiz. Agar vaziyat o'zgarmasa, qandaydir bir siljish bo'lmasa, yana bir ko'rsatuv tashkil qilamiz-da, keyin onalari bilan bog'lanishga, suhbatlashishga harakat qilamiz. Yaxshi. Dilfuza opa bilan bog'lab berishingizni iltimos qilamiz. Dilfuza opa. Biz hozir ukangiz bilan bog'landik. Mutaxassislarimiz hammalari tushuntirishga, vaziyatga to'g'ri baho berishga harakat qilishdi. Lekin onangiz bilan sizni o'rtangizda juda jiddiy holat borligini, hatto mahalla kuyini orasida sizga haqorat, nomus so'zlar bilan murojaat qilganlarini, hatto sizga bir farzandga aytib bo'lmaydigan darajadagi gaplarni aytganlarini aytdilar ukangiz. Ha. To'g'rimi? To'g'ri. Yo'q, bizni mutaxassislarni qiziqtirayotgan bitta holat bor-da, birgina kelinmi bu yerdagi sabab? Yo, aynan onangiz bilan o'rtangizda kelindan tashqaridagi holat ham bormi, nimadir jiddiyroq yana? Boshqa holat yo'q. Men tushunmayman onamga. Dilfuza opa. Dilfuza opa. Bir savol bor-da sizda, maylimi? Eshityapsiz-a meni? Eshityapman. Xo'p, moliyaviy muammo o'zini joyiga tushadi. Xudo xohlasa inson fikri o'zgaruvchan. Siz o'zingiz aytganingizdek, onangiz birinchi sizga hovlini yarmini va'da qilib turganlar, vaqt o'tishi bilan sizdan go'yo olib qo'yibdilar, to'g'rimi? To'g'ri. Men xuddi shu o'zgaruvchanligi kelajagini ham ko'rishimiz mumkin. Ozgina muomala to'g'rilansa, onangiz sizga yana hissador qilib qo'yishinglar o'zlarining ixtiyorlarida hali. Shuning uchun mayli, bu moliyaviy tomon bir tomon bo'lar, lekin juda jiddiy bir narsani ko'ryapman. Bu siz tarafingizdan mana shu ona bilan o'rtangizdagi muomalani juda sovuqligini ko'ryapman. Kechirasiz-u, suhbatingizni boshlashingizdan onam menga yomon muomala qildilar deb boshladingiz va suhbatingizni asnosida ona bilan o'rtangizdagi iliqlik haqida hech qanaqa gap-so'z bo'lmadi. Bundan shunaqa taxmin va shundan tashqari mana shu ukangiz bilan gaplashganimizda kelin olishlaridan avval ham onam bilan muomalalar yaxshi bo'lmagan degan so'zlar eshitdik. Va undan tashqari mahalla kuy oldida yomon so'zlarni gapirganlar degan holatni eshitishimizga qaraganda, o'zi ona bilan avvaldan kechirasizlar, o'sha gap so'zlar bir-biringizga to'g'ri kelmagan, shundaymi? Yo'q, yolg'on so'zlabdi. Vatanda xudo bor, men onam bilan muomalam juda yaxshi bo'lishgan. Xo'p. Men buyonga qarang, menga muomalam yomon bo'lganda farzandim bilan ertaroqdan uyda haydamaymi? Farzandimni uylantirgandan keyin chiqib turgan muomala bu. Dilfuza opa. Nima uchun mana shunaqa yomon so'zlar aytish darajasigacha bordilar unda? Kelinni aybi bilan nima uchun sizga bunaqa gap gapirishlari kerak? Kelinni aybi uchun. Bilmayman, tushunmadim onamga. Dilfuza opa, bunday qilamiz opa. Hozir efir vaqtimiz tugab boryapti. Ijodiy guruhimiz shunday ishora berishdi bizga. Biz har bitta mutaxassis, yana qayta aytaman, ukangizga yotig'i bilan o'sha diniy nuqtai nazardan, huquqiy nuqtai nazardan umuman hammasini qonuniy qilib tushuntirishga harakat qilishdi va ukangiz tinglab o'tirdilar. Hamma gapni eshitdilar. Faqat bitta narsani aytdilarki, kechirim so'rab kelganmi opangiz? Munosabat bog'lanishga harakat bo'lganmi desak, hattoki salom alik qilmayaptilar. Kechirim so'rash u yoqda tursin, hattoki o'sha bir undan oldingi holatlar ham kuzatilmayapti degan gapni aytdilar. Mutaxassislarimiz shunday fikrga kelishdiki, siz bir harakat qiling Dilfuza opa. O'g'lingiz, keliningiz bilanmi, o'zingizmi kechirim so'rab
onani ko'nglini olishga o'tgan ishlar o'tib ketdi qabilida ish tutishga harakat qilib ko'ring. Ungacha ukangiz ham biz ishonamiz albatta gaplashadilar. Albatta fikrlashadilar va yaxshi tomonga o'zgarish bo'ladi degan umiddamiz. Agar mabodo shunday bo'lmasa, avvalo unday yomon tomonni o'ylamaylik-ku, lekin baribir shunday bo'lmasa, biz siz bilan yana bog'lanamiz va onangizning telefon raqamlarini olib, keyin onangiz bilan bog'lanib ko'rib, yana ham vaziyatga chuqurroq yondashishga harakat qilamiz. Maylimi opa? Mayli, mayli. O'zgarish bo'ladi degan umiddamiz. To'g'rimi Muhammadxon aka? Dilfuza aka. O'sha o'zi hozir aynan Abdujabbor akaga o'zi murojaat qilmoqchi edim Abdujabbor aka. Agarda biz yomon tomonini ham bir mundoq o'ylab qo'yaylikda, agar nima bo'lgan taqdirda bularni kechirmasdan, uyga kirgizmasdan, nimadir vaziyat yaxshilanmagan taqdirda ham bular ko'chada qolishlari kerak emas. O'sha nuqtai nazaridan. Dilfuza aka, meni bir maslahatim bor edi, mahalla kuy degan narsa bor-da. Mahalla oqsoqoli bor, mahallada o'zi o'sha xotin-qizlariki bor, imom xatibi bor. Siz shular bilan mana shu insonlarni ham aralashtirib, shu masalaga oydinlik kiritishingiz kerak. Shu odamlarga uchrab, mahalla oqsoqoliga, mahalla aktiv faollariga uchrab, mana shunaqa muammo bo'yapti deb o'shalarni oldida kerak bo'lsa, o'sha onangizlarni, akangizlarni jigarlaringizni chaqirib, astoydil haqiqatdan ham shu paytgacha kechirim so'ramagan bo'lsangiz, bir egilgan bosh qilich kesmaydi opa. Bir kechirim so'rang. Keliningiz ham, o'g'lingiz ham bu bir og'iz gapdan hech nima ketmaydi. Bilasizmi, ona degan narsa baribir ham ko'ngli yumshaydi. Chunki sizni onangizni qalbida, ko'nglida nima borligini siz hali bilmaysiz. Onalar shunaqa bir nima deydi, ichida nima borligini siz hozir bilmasdan balki gapirgandirsiz, lekin onangizni ham o'ziga yarasha mandizi qalbida yozilgani, bir dardi bordir, boshqa bordir. Mashin narsalarni ochish kerak. Opa, men sizga maslahatim, mahallani aralashtirasiz, oqsoqollar oldida, imom xatib oldida mash kechirim so'rab, mash bir harakat qilib oqasiz. Eshityapsizmi opa? Eshityapman. Mashini bir qiling opajon. Balki o'zgarish bo'lar. Sizga meni maslahatim shu opajon. Sizni maslahatingiz. Xulosa o'rnida. Xulosa o'rnida Dilfuzaxon bitta sizga beradigan maslahatim, ukangizlarga aytdim gapimni, menimcha eshitdilar meni. Sizga beradigan maslahatim, qiz ona uchun eng yaqin inson hisoblanadi. Nima uchun boshqa farzandlarga bergan mehri sizga bera olmayaptilar? Bu qarz ikki qo'ldan chiqadi, demak qayerdadir shu o'zaro munosabatingizga dars ketgan. Shu siz farzand sifatida, qiz sifatida onangizlarni ko'nglilarini olishga harakat qiling va eng birinchisi men sizga beradigan maslahatim, o'sha keliningizni, hozirgi qo'lingizdagi keliningizni to'g'ri yo'lga solishga harakat qiling. Agarda shu narsa shu oilani munosabatlariga dars ketishga sabab bo'lgan bo'lsa, demak, buni to'g'rilash sizning zimmangizda. Men o'ylaymanki, ana shu bergan maslahatlarimizga sal bo'lsa ham quloq solsangiz, hayotingiz yaxshi tomonga o'zgaradi. Lekin ko'p narsa o'zingizga ham bog'liq. Rahmat, Madina opa. Mana maslahatim, Dilfuzaxon, bu dunyoda nima eksang shuni o'rasan deyiladi. Agar siz hozir ayni damda onangiz bilan muomalani to'g'rilamasangiz, ana shu narsa sizni o'zingizga qaytmasligi to'g'risida kim kafolat beradi? O'g'lingiz hozir sizga muhtoj. Keliningiz hali yosh, lekin vaqt o'tib, keyinchalik ular ham sizni gapingizga kirmasdan, ular ham sizga zid ravishda biror bir ish qilmasligiga kim kafolat beradi? Hozir siz o'zingiz namuna bo'lgan holda onangizni oldiga borsangiz, bormasangizda agar juda ham istamagan taqdirda ham insonning qo'lidan kelmaydigan narsani o'zi yo'q. Mehr bilan murojaat qilsangiz, o'rtaga o'sha onangiz yaxshi ko'rgan qarindoshlarni aralashtirsangiz, albatta onani ko'ngli yumshaydi. Iltimos sizdan onaning duosini olib qoling. Men mana shu mutaxassislar gapiga qo'shilgan holda hammamiz fikrimiz bir joydan chiqyapti. To'g'ri. Dilfuzaxon, bugun boring. Mana hozir boring. Bugun boring, ikkita chiroyli sununni olingda nonni olib. Onajon, meni kechiring deng. To'g'ri aytibdilar, duolarini olib qoling. Bugun boring, inshaalloh ertalab Xudo xolisa hammasi joy-joyiga tushib ketishiga aniq.
odam chiqmayim yo'da. Bugun boring singlim. Dilfuza opa, mana hozir mutaxassislarimiz hammalari umid bilan, yaxshi ishonch bilan holat yaxshilikka sizni foydangizga bo'lsin uchun kuyunib, jon kuydirib gapirishyapti-da. To'g'ri. Biz siz bilan aloqani uzib ukangiz bilan bog'lanib, ular bilan ham aloqa uzilgandan keyin bu yerdagi hamma mutaxassislar sizni bari bir sizni yoningiz, sizni tomoningiz bo'lib turishibdi. Shunday bo'lsa-da, lekin bari bir ular ona bo'lganliklari uchun ham vaziyatni yumshatish uchun ham shu yo'lni sizga maslahat berishyapti. Men bir oz so'zlayin. Men shu marachali onamga suyangandim. Hamma bir insonga suyanishi kerak-ku. Men umrimni onamga ishongandim. Shunga suyangandim. Lekin men bu ahvolda qiyin ahvolga solganga juda ham ko'ngdim qolgan onamdan. Menga seni keraking yo'q dedi oxir. Men sizga diniy nuqtai nazardan gapirib beraymi? Har bitta so'z o'zini o'rnida ishlatilsagina o'tadi. Bir narsaga xotirjam bo'laylik. Hatto ki ota va ona oq qildim desa ham, agar bu ishda nohaq bo'lsa, buni bu iborasi o'zini zarariga hujjat bo'ladi. Shuni bilib qo'yishimiz kerak. Ko'pchiligimiz mana shundan tushkunlikka tushib, xafi bo'lib va mana shu so'z aytilmasligi uchun hatto mana bu ukamiz aytayotgan botil ishlarga ham qadam qo'yamiz. Onam rozi bo'lsa bo'ldi. Ota rozi bo'lishligi uchun jinoyat qilish kerakmi? Kechirasiz. Alloh taoloning hukmlarida bandalarning hukmi ulardan past turadi. Allohning hukmi nima? Yaxshilik, ezgulik, sila rahim. Agar masalan ukalari mana shu opa bilan aloqani tiklash uchun uy joy tikla bersalar u ona men senga shu ishing uchun rozi emasman desalar o'rinli emas bu gap. Shuning uchun bularga ham xuddi shu gap. Mana shu onangizni gapirgan gaplari qalbingizga og'ir botmasin. Agar noo'rin bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo hakam zot, har bir ishga adolat bilan hukm chiqaradi. Bu narsadan siqilib, bu narsadan tushkunlikka tushmasligingizni maslahat beraman. Aksincha harakat qiling. Ulamolarimizdan bittasi o'sha shogirdlari aytadilar, Alloh taolo o'sha shogirdlardan biri tushlariga kiribdi. Ustozlari jahannam demishdi. Keyin bu so'zni qanaqangidir bir ifoda qilishni bilmasdan xijolat bilan o'tirib, nima desa ustoz ich kuyadi. Shunaqangi fozil zot bir kuni o'tirib aytibdi, ustoz sizni men tushimda jahannamda ko'rdim. Sizni holati shunaqa ekan. Desa ertasi kuni qarasalar ustoz xuddi avvalgidek xizmatlarini qilib yurganmishlar. Uni kelasi kuniga shogird tush ko'rsalar, ustoz jannatda yurganmishlar. Ertasi kuni ustoz aytibdilarki, bilasizlarmi debdilar. Siz bilan bizni ishimiz debdilar. Taqdir emas debdilar. Bizni ishimiz amal debdilar. Biz amalimiz uchun so'ralamiz. Shuning uchun sizdan tashqarida bo'lgan odamlar sizga qanaqa so'z aytishligi bu bo'layotgan ish, lekin sizni qiladigan ishingiz sabab bo'lish kerak. Siz yaxshiligingizda davom etaversiz, ezguligingizda davom etaversiz, Alloh taolo qodir zot har bir yomonligi yaxshilikka aylantirib qo'yishga o'zi qodir. Shuning uchun umidsizlikka tushmasligini ko'pchilikka biz aytgan bo'lardik. Mana shu holatda biz amaldan, ezgulikdan, yaxshilikdan to'xtamasligimiz kerak. Shu o'rinda Dilshodbek ukamizga bir dinimizni nasihatini eslatib qo'ymoqchimiz. Hakim zotlardan, vali zotlardan birlari insonligi bir jarayonni ko'p kuzatgan ekanlar. Ya'ni inson vafot etayotgan paytida bu inson o'zlarining tavillari bilan aytayaptilar, o'ng qo'lini uzatarkanda chap qo'lini salgina tortib qo'yar ekan. Mana shu narsani aytayaptilarki, sen ham bir yaqin insoningni tepasida o'tirganmisan, kuzatganmisan shu holatni? Ehtimol seni onang dunyodan o'tgandir, sen uni tepasida xizmat qilib o'tirgansan, seni otang dunyodan o'tgandir, sen uni yonida shu voqeaga guvoh bo'lgansan, e'tibor berdingmi shu holatga? Inson o'zi bilmagan holatda o'ng qo'lini uzatadida, chap qo'lini ozgina tortadi. Buni ma'nosi dedilar. Buni juda katta ramziy ma'nosi bor dedilar. Bu inson ko'zini o'ngida shunaqangi holatlar, qiyomatdagi holatlar shakllanadiki, endi gapiraman desa tili qo'rquvdan bog'lanib qolgan, o'lim holatida bu narsani tasvirlab bera olmaydi, farzandlariga gapira olmaydi, ayta olmaydi, lekin shirindan shakar farzandlari tepasida otajon deb xizmatini qilib o'tiribdi-da, onajon deb qarab o'tiribdi-da, ana shu otani mehribonchiligini qarang, onani mehribonchiligini qarang. Tili bilan ayta olmagandan keyin hech bo'lmasa ishora bilan tushuntirishga harakat qilar ekan-da. Bolalarim, bir narsadan guvoh bo'linglar.
Ben sizler kurmayan joyu kurup kaldım hazır. Sizler hem şu narsani bir kun ko'rasizlar. Fakat bana şu ko'radigan kuninglargacha xatolarni to'g'rilab olinglar. Sizlarni yaxshilikka qo'linglar uzun bo'lsin. Qo'lini uzatarken, o'ng qo'lini yaxshilikka qo'linglar uzun bo'lsin. Yomonlikdan qo'linglarni tortinglar. Chap qo'li tortar ekan. Yomonlikdan qo'linglarni tortinglar. Shu narsaga harakat qilinglar va tiriklik paytingizda erishib qolinglar der ekan. Dilshodbek ukamiz, siz o'ng qo'lingizni uzating. Chap qo'lingizni torting. Toki haqiqatda shu ishoraga keladigan vaqtingizgacha sizga imkoniyat bor. Ona bilan qizni yarashtirib qo'yish ham sizning qo'lingizda. U qizga biror bir mol-mulkni bir qismini ajratib qo'yish ham sizning qo'lingizda. Aslida bahona qilmang siz. Onaning roziligini o'rtaga qurol qilib ishlatmang. Mana shu imkoniyatingizni, mana shu iqtidoringizni ona bilan qizni yarashtirib qo'yishlik uchun ishlating. Qizni bu dunyoda o'sha mol-mulkiga ega bo'lishligi uchun ishlating. Zero qiyomatda Allohning oldida biz xijolatli holatda qolmaylik. Mana shu narsani aytib qolardik. Alloh taolo hammamizga insof bersin, tavfiq bersin. Rahmat. Bildirilgan fikrlar, mulohazalar ishtirok uchun bitta oilaga uning taqdiriga befarq bo'lmaganingiz uchun barchangizga rahmat aytamiz. Salomat bo'ling. Dilfuza opa, hamma gap so'zlarni, hamma fikrlarni o'zingiz ham tingladingiz. Niyatimiz faqat yaxshi. Faqatgina bundan keyingi hayotingiz ezguliklarga boy bo'lsin va ishonamiz hammasi o'z o'rniga tushib ketadi. Agar lozim bo'lsa, onangizni telefon raqamlarini topib bersangiz, efirdan tashqarida bemalol balkim efir vaqtidan ham ko'proq vaqtlarini sarflab iltimos qilamiz Muhammadxon aka, onangizga ham tushuntirishga harakat qiladilar va hammasi joyiga tushib ketadi. Hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Siz ham sog' bo'ling. Yana bir bor rahmat muhtaram mutaxassislar. Muhtaram tele tomoshabinlar, o'zingiz guvohi bo'ldingiz, tingladingiz, eshitdingiz va o'zingizcha vaziyatga baho bergandirsiz. Xulosa ham o'zingizdan. Bizning niyatimiz har doimgidek oilalar mundarijasi faqatgina yaxshi mavzular bilan bo'lsin. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.